Ta'lim-tarbiya biz uchun yo hayot, yo mamot, yo najot, yo halokat, yo saodat, yo falokat masalasidir. Ta'lim-tarbiya haqida gap ketganda ulug' alloma buyuk ajdodimiz Abdulla Avloniyning yuqoridagi fikrlari yodga tushadi. Bejiz emas, boisi qaysi bir xalq, qaysi bir davlatning taraqqiyot odimlariga nazar tashlamang yoki qaysi millat, qaysi mamlakatning tanazzul sabablarini tahlil qilmang, unda ta'lim-tarbiya masalasi ustuvor. Zero biror sohada qilingan islohot faqat o'sha sohaning, ta'limda qilingan islohot esa butun bir jamiyatning taraqqiyoti degan asli. 21-yuzillik yangi renessans davri. Bugun ta'lim tizimi oldiga yangi vazifalar qo'yilmoqda. Yuksak intellektga ega yangi avlodni tarbiyalash masalasi. Xo'sh, mamlakatimiz ta'lim sohasidagi islohotlar ana shu vazifalarni amalga oshirishga qodirmi? Ta'lim-tarbiya borasidagi milliy qadriyatlarimiz qanday yangi tajriba va uslublar bilan boymoqda? Bugungi kunda biz behaviorizm nazariyasi deydi, ya'ni fe'l-atvor, ya'ni o'quvchining qiziqishlaridan, o'quvchining tanlovidan kelib chiqib o'qitish ko'proq qulay bo'lmoqda. Bu birinchi navbatda insonning ichki iqtidoridan kelib chiqib, uni ta'limga yo'naltirishni anglatadi va bugun bizni oldimizda turgan asosiy masala ham bu o'quvchilarimizni qiziqishlarini hisobga olgan holda ularni o'qitish, ularni yo'naltirishdan iboratdir. Bilimga, inson intellektiga asoslangan jamiyatda yashayapmiz va bugun aynan mana shu jamiyatga xos bo'lgan kadrlarni tayyorlash oldimizda muhim vazifa bo'lib turibdi va aynan mana shuni hisobga olgan holda bugun endi ta'lim dasturlarimiz xuddi shu o'zgarishlarga moslashib bormoqda, mana shu yangiliklarga moslashib bormoqda. Bugun maktab ta'limida zamonaviy va o'ziga xos yondashuvlar joriy etilmoqda. Endi ta'lim beruvchi emas, ta'lim oluvchilarning faolligi talab etiladi. Variativ, ya'ni o'zgaruvchan reja dasturi bu tanlab o'qish imkoniyati degani. Xo'sh, ushbu dasturning natijadorligi va afzalligi nimada? Ta'lim tizimida yaratilgan erkin muhit o'zini qay darajada oqladi? Yuqorida aytib o'tdim, bugungi kunda butun dunyoda o'quvchining qiziqishidan kelib chiqib o'qitish, ya'ni unga tanlab o'qish imkoniyatini berish. Bugun aksariyat mamlakatlarda mana shu jihatga alohida e'tibor qaratilmoqda va mana shu jihat hisobga olingan holda mamlakatimizda 2019-2020-yilda tajriba sinov tariqasida biz mamlakatimiz miqyosida variativ o'quv rejani taqdim qildik va variativ o'quv reja endi bu muayyan bir yo'nalishlarga ixtisoslashgan fanlar bo'yicha o'quvchilarni o'qitish. Ya'ni tajriba sinov tariqasida biz 628 ta maktabda aynan variativ o'quv rejani, ya'ni tanlab o'qishni joriy qildik. Endi o'quvchi, misol uchun deylik, o'quvchi shifokor bo'lmoqchi, u aynan tibbiy yo'nalishdagi fanlarni o'qiydi. Ya'ni ertaga oliy ta'limga kirish uchun zarur bo'lgan fanlar bo'yicha tayyorgarlik ko'radi. Va endi u hamma fanni o'qishi yoki hamma fandan imtihon topshirishi shart emas. Yoki shuningdek, deylik, xorijiy tillar va filologiya yo'nalishi bor yoki moliya iqtisod yo'nalishi bor. Hozircha 5 ta yo'nalishda bunday ixtisoslashgan sinflar butun mamlakatimiz miqyosida tashkil etilgan edi. Biz jami 25 mingdan ziyod o'quvchilarni qamrab olishga erishdik. Bugun biz mana shu tanlab o'qishni natijalarini tahlil qilyapmiz va o'rganyapmiz, qanchalik bu tajriba o'zini oqladi degan savolga javob izlayapmiz. Mana yaqindagina bizga kelgan xabarga ko'ra Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumanida 19 sonli maktabni aynan variativ o'quv rejaga asoslangan sinfini 20 nafaridan 19 nafari o'qishga qabul qilinganligini eshitdik. Ya'ni bir nafari bu harbiy muassasaga o'qishga topshirgan, uni javobini kutishayotgan ekan. Va undan tashqari mana Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tumanida 56 sonli maktabda ham 33 nafar o'quvchi tahsil oladigan aynan mana shu ixtisoslashgan sinfda 27 nafari oliy ta'limga qabul qilinganligini eshitdik. Ya'ni nazarimda bu tajriba o'zini oqlayotgandek va aynan mana shu jihatlarni hisobga olib ayni kunda biz ixtisoslashgan yo'nalishlarni 5 tadan endi 12 taga ko'paytirmoqchimiz. Milliy o'quv dasturi bu ta'lim tizimimizdagi yana bir tub islohotlardan biri. Milliy va xorijiy ilg'or tajribalar asosida ishlab chiqilayotgan dasturning samaradorligi nimada? Amalga oshirilayotgan shakliy o'zgarishlar ta'lim mazmunida qanday aks etadi? Amaldagi o'quv dasturi bu 3 komponentli hujjat bo'lib, u yerda asosan bitiruvchilarga qo'yiladigan malaka talablari, o'quv reja va o'quv dasturlari mavjud edi. Yangi joriy etilishi kutilayotgan milliy o'quv dasturi esa 6 komponentli bo'ladi. Bunda birinchi navbatda o'quvchilarga har bir sinflar kesimida qo'yiladigan o'quv faoliyati natijalariga qo'yiladigan talablar ishlab chiqiladi. Bunda nafaqat bilim va ko'nikmalar, balki o'quvchilarda 3 yo'nalishdagi ko'nikmalar shakllantiriladi. Bu savodxonlik,
kompetensiyalar va shaxsiy fazilatlar, shaxsiy sifatlar shakllantirilishini, ya'ni ta'lim tarbiyaning asosiy o'zagini va 21-asrning muvaffaqiyatli fuqarolarini tayyorlashga mo'ljallangan bo'ladi. Ikkinchi komponent bu fan konsepsiyalari, ya'ni fanni umumta'lim fani sifatida o'qitish, bu fanni uzluksizligi va uzviyligini nazarda tutgan holda maktabgacha ta'lim, maktab ta'limi, undan keyin kasb maktablari hozirgi kunda mana joriy etilayotgan va oliy ta'lim bilan uzviy bog'liqligini ta'minlash nuqtai nazaridan fanni o'qitishni rivojlantirish konsepsiyalari ishlab chiqildi. Va uchinchi komponent bu o'quv yuklamalari, o'quvchilarning maktabda nechta fan o'qishi, qaysi sinflarda shu fanni qancha soatda o'qishi, hajmlari, o'quv yuklamalari hajmlari va fanlar ro'yxatida keltirilgan o'quv rejasi, tayanch o'quv rejasi beriladi. To'rtinchi komponent bu o'quv dasturlari. O'quv dasturlarining amaldagi o'quv dasturlaridan farqi nima degan savol tug'ilishi mumkin. Biz oldin amaldagi o'quv dasturlarida ko'proq chiziqli o'qitish tizimiga yo'naltirilgan. Ya'ni ma'lum bir mavzu yo'nalishida mavzularni o'zlashtirib, keyingi bosqichga o'tish nazarda tutilgan. Misol uchun, biologiya fanini o'qitish chiziqli o'qitishning eng yorqin misoli sifatida keltirilishi mumkin. 5 va 6 sinflarda o'quvchilar o'simlik dunyosini o'rganadi. 7-8 sinflarda zoologiya fani orqali hayvonot dunyosini va uning evolyutsiyasini o'rganadi va undan keyin yuqori sinflarda esa odam evolyutsiyasini, odam va uning salomatligi mavzularini o'qigan. Aslida bu chiziqli o'qitish o'ziga xos kamchiliklarga ega. Chunki o'simliklar dunyosi haqida 5-6 sinfda o'quvchi bilim olgandan keyin keyingi 5 yillikda u bu bilimlarni asta-sekinlik bilan unuta boshlaydi va boshqa tizimlar bilan bog'lash susaya boshlaydi. Ya'ni borliqni o'rab turgan barcha obyektlar, subyektlar aloqadorligini to'liq tasavvur qila olmaydi va natijada 11-sinfni bitirgandan keyin oliy ta'lim muassasasiga kirayotganda 5-sinfda o'tib ketilgan bilimlarni qayta eslash va qayta o'rganish ehtiyoji tug'iladi. Bunga esa o'quvchi o'zining vaqtini sarflaydi, kerak bo'lsa mablag'larini sarflashga to'g'ri keladi. Shuning uchun ham yangi o'quv dasturlari chiziqli o'qitishdan voz kechgan holda spiralsimon o'qitish tizimiga o'tishni nazarda tutadi. Bu qanday bo'ladi? Bunda o'quvchilar inson evolyutsiyasini, uni o'rab turgan tevarak atrofni va borliqni yaxlit tasavvur etish, yaxlit o'rganish orqali bilimlarini oladi. 5-komponent bu o'qitish metodologiyasi. Ya'ni biz oldingi davlat ta'lim standartlarida 3 ta komponentda nimani o'qitish degan savolga javob berganmiz. Qanday o'qitish degan savolga javob bo'lmagan. Qanday o'qitish degan savolga yangi milliy o'quv dasturi javob bera oladi. Chunki biz u yerda o'qitish metodologiyasini beramiz. Ilg'or milliy va xorijiy tajribalarni o'rgangan holda bugungi kunda o'qitishni o'quvchiga markazlashgan yondashuviga kelmoqdamiz. 6-komponentimiz bu baholash komponenti. Milliy o'quv dasturining eng muhim komponentlaridan biri hisoblangan baholash aslida bizda qayta aloqani ta'minlaydi. Ya'ni biz ta'lim jarayoniga nimani o'qitish va qanday o'qitish savollariga javob berganimizdan keyin endi qanday natijaga erishamiz degan savollarga javob izlashimiz kerak bo'ladi. Mana shu yerda baholash muhim rol o'ynaydi. Bugungi kunda baholash bor, maktabda yo'q emas. O'quvchilarimiz baho uchun o'qib qolishgan. Ular bugun mana shuni yodlab borsam, to'liq yodlab borsam 5 olaman. Shu 5 ni olsam, demak men uddaladim degan fikrga kelishadi. Aslida bu o'quv faoliyati natijasi emas. Demak, mana shuning uchun ham biz bugungi kundagi summativ baholash formatiga qo'shimcha tarzda, albatta bu format juda ham muhim format, chunki summativ baholash butun dunyoda joriy etilgan. Yana formativ baholash shakllarini ham joriy etmoqdamiz. Xuddi shunday diagnostik baholash formatlari joriy etilishi aynan baholash bo'ladi. Shu nuqtai nazardan milliy o'quv dasturini joriy etish juda muhim sanaladi. Bu yangi bosqichga o'tish hisoblanadi. Faqat qoidalar, ma'lumotlar va faktlar yig'indisidan iborat darsliklar bilan mustaqil fikrli shaxsni tarbiyalab bo'lmaydi. Bugun o'quvchilarni o'z ustida izlanishga chorlaydigan bilimlar manbai kerak. Shu bois ayni kunda maktab darsliklari ham ayni shu yo'nalishda ham mazmunan, ham shaklan o'zgarmoqda. Bugungi kunda bizning fanlarimizning aksariyati nazariyaga ko'proq berilib ketgan. Ya'ni ko'proq qonun qoidalardan iborat bo'lgan va hayotiylikdan yiroqlashgan. Misol, agar biz darsliklarimizga ham e'tibor beradigan bo'lsak yoki o'sha sinfxonadagi muhitga e'tibor beradigan bo'lsak, ko'proq aynan qonun qoidalar hukmron yoki ko'proq o'qituvchi hukmron. Lekin bugungi zamonaviy
dunyoda rivojlanayotgan mamlakatlarda buning teskarisi. O'qituvchi kamroq gapiradi va ko'proq o'quvchi ishtirok etadi va darsliklarida ham ko'proq hayotga tayyorlashga yo'naltirilgan darsliklari ham. Lekin bizda aksariyat hollarda bugungi kunda bizning darsliklarimiz ham, bizning deylik darslarimiz ham bolani xuddiki o'qishning keyingi bosqichiga tayyorlayotgandek, ya'ni oliy ta'limga tayyorlayotgan kabi. Vaholanki biz ularni hayotga tayyorlashimiz kerak va ular nafaqat bugun bu sinfxonada yaxshi baho olib harakat qilishlari kerak, balki ular sinfdan tashqari, ertaga maktabdan tashqari mustaqil hayotda muvaffaqiyat qozonish uchun harakat qilishlari kerak va bugungi darslarimiz ham, dasturlarimiz ham aynan mana shu jihatni hisobga olgan bo'lishi kerak. Ya'ni ko'proq amaliyotga, hayotga bog'langan bo'lishi kerak va o'quvchi bugun darslikda o'qiyotgan yoki sinfxonada shug'ullanayotgan mashqlari, bilimi ertaga mustaqil hayotda u duch kelish mumkin bo'lgan mashaqqatlarni oldin olishga, yengib o'tishga yordam berishi kerak. Bugungi kun o'qituvchisi bolani yetaklovchi emas, uni aniq maqsad sari yo'naltiruvchi bo'lishi lozim. Bu esa pedagoglarimizdan zamonaviy bilim, malaka va mahorat talab etadi. Yangilanayotgan ta'lim tizimimizdagi muhim islohotlardan biri ham aynan shu, shaxs tarbiyasiga yo'nalgan pedagog kadrlarni tayyorlash masalasi. Milliy o'quv dasturi nimani o'qitish, qanday o'qitish va qanday baholash savollariga javob bergani bilan qatorida ularni kim joriy etadi degan savol ham tug'iladi. Bu o'z navbatida milliy o'quv dasturi ta'lim sifatini amalga oshirishning ma'lum bir 20-30% qamrab olsa, qolgan 70% uni joriy etishning pedagogik shart-sharoitlariga bog'liq bo'ladi. Xususan, bu o'qituvchilarning mahorati, ularning kompetentlik darajasi, ularning malakasini oshirish tizimi, o'qituvchilarni tayyorlash tizimidagi o'zgarishlarni kutadi va o'zgarishlarni amalga oshirishni zaruratini tug'diradi. Demak, bugungi kunda agar biz ta'limda yangi mazmun, yangi metodologiya va yangi baholash tizimini joriy etsak, o'z navbatida pedagog kadrlarni pedagogika institutlarida tayyorlash o'quv dasturlarini takomillashtirishimiz zarur. Yangi milliy o'quv dasturi uchun yangi o'qituvchilarni tayyorlash kerak bo'ladi yoki ularni qayta tayyorlash kerak bo'ladi. Amaldagi o'qituvchilarning malakasini oshirish kerak bo'ladi. Buning uchun malaka oshirish tizimida o'quv dasturlari mazmunini tubdan qayta ko'rib chiqish kerak. Bu navbatdagi qadamlar deb o'ylayman. Ta'lim jarayonida tanaffuslar bor, ammo ta'lim islohotlari uzluksiz va davomlidir. Har qanday islohotning to'g'ri tanlangani esa uning natijasida ko'rinadi. Ta'lim islohotlari bu uzoq muddatli sarmoya hisoblanadi. Ya'ni buning natijasini ko'rish uchun biz maktabni hech bo'lmaganda bir avlod tamomlash kerak. Va nazarimda bizning asosiy bugun oldimizda turgan masala bu avvalambor fanlarni, darslarni hayotiylashtirish va mana shu hayotga yaqinroq bo'lgan fanlar, mavzular orqali o'quvchilarimizda ko'nikmalarni shakllantirish, qobiliyatni shakllantirish maktab davridayoq. Va biz endi mana shu ko'nikmalarga ega avlodni hayotning keyingi bosqichiga taqdim etamiz, olib chiqa olamiz. Va hayotning keyingi bosqichida qachonki bu avlod mehnat bozoriga sifatli ishchi kuchi sifatida kirib kelsa, o'shandagina biz o'zgarishlarga, deylik, ta'limni mevasiga guvoh bo'lamiz. Misol uchun Janubiy Koreyada ta'lim islohotlari 1960-yillarda, 65-yillarda boshlangan va 1980-yillardan boshlab Janubiy Koreyada texnologik inqiloblar bo'la boshlagan. Ya'ni o'sha elektronika sohasida, kimyo sohasida o'zgarishlar bo'la boshlagan va iqtisodiy jihatdan yuksala boshlagan. Mana shu jihatlardan kelib chiqib aytish mumkinki, bugun maktablarimizda yangi ta'lim modellari asosida, metodlar, yondashuvlar asosida, darslik va dastur asosida ta'lim olayotgan yoshlarimiz tez fursatlarda deylik jamiyatni rivojlantiruvchi yangi kuch sifatida safimizga qo'shilishadi. Endi mamlakatimizda maktab ta'limini olgan bitiruvchilar emas, hayotda aniq maqsad va intilishlarga ega shaxslar, O'zbekistonning yangi taraqqiyotini yaratuvchi avlod kerak. Bu yangidan isloh etilayotgan ta'lim tizimi oldidagi ustuvor vazifadir.